Assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz obunachilar. O'rtoqlar, mana qanday chiroyli dira paltochalar qaranglar. Mana shu zo'r narsalar hozir chiqib qoldi. Yoqalisi bor, keyin kapishonligi bor ekan. Mana kapishonligi sal qalinroq ekan. Sifatlari zo'r, tabii zo'r narsa. Razmeri 3, 5, 7 yoshga tushadi. Razmerlari zo'r. Rasvetkalar mana shu aralash mana qanday. Yana boshqa ranglari bor ekan. Mana ular ko'rdingiz, mana shu zo'r ekan. Mazza qilib sotiladigan kontechalari bor. Kontechalari matlagi mana nimalar urilgan. Ranglari va zo'r ranglari bor mana. Xudo xolasa olaverasizlar, foydalanasizlar. Hammasini narxi bir xil. Mana ulari qishga va zo'r ketadi. Mana ular hozirgi ekan, sal yuqoroq ekan, lekin narxi hammasiniki bir xil. Olgan odam kamida blok-blok olish kerak. Zakazi kamida o'rtalib 50-60 taga berasan, narxi ham juda yaxshi narxda. Xudo xolasa aytgan joylaringa chiqarib beriladi. Narxlarimiz o'rtoqlar, hammasi standart. 28 ming so'mdan bo'ladi. Zakazni berasizlar, hamma bo'lakka dastavchilar bor. Mana. Juda zo'r, ichlari ham qalin. Mashshi mazza qilib savdo qilasizlar o'rtoqlar. 28 ming so'mdan boshlab hammasi. Mana ranglari ham bor ekan. 1000 ga qolavering. Savdolar qilasizlar, zakazni berasizlar, hamma bilan sizga dastavka bor o'rtoqlar. Hozir yana undan tashqari qolgan videolar ko'rsatamiz. Yaqinroqdan bir ko'rsatib boray, lekin mana shu ranglarni, mana qorasi, mana ikkita rangi bor, qorasi, pushti. Keyin mana bardo, to'q bardoisi bor. Mana mana shundan bor ko'ki. Hammasi zo'r rang. Bu ikkala ikkita salaman degan. Qalin qalin, xudo xolasa. Bemalol zakazni beraverasizlar. Maytda keyin sviter materialdan bor ekan. Buni ham hamma sviter bor ekan. Bu vaše jemfer materialdan. Bu ham kapishonli, vaše tiniq. Buni ham narxi bir xil hisoblanadi, hammasi bir xil narx. Xudo xolasa zakazni beraverasizlar, hamma joyga. Bu hozir bir pachka qolib, o'shani ko'rsatyapmiz xolos. Materiali qo'yasizlar, sviter material. Narxi o'sha o'rtoqlar 28 ming so'mdan. Bemalol zakazni berasizlar, hamma viloyatga dastavka qilib yetkazib beriladi. O'zi bundan bir dona qolibdi, shuni ko'rsatishdi hozir. Chiroyli qilib qo'yaylik mana shu yerda. Hamon zo'r narsalar. Savdoni qilaverasiz o'rtoqlar, zakazni berasizlar, hamma viloyatga dastavka qilib beramiz. Ekran qirg'og'ida nomeringizni opisaniyaga qoldiramiz. Zakazni berasizlar, gumburlab chiqarib yetiraveramiz. 28 ming so'mdan standart do'stlar. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Xudolar hozir sizlar uchun arzon shapkalar ko'rsatamiz. Vobshe hadavoy. Kim olmoqchi bo'lsa zakazni berasizlar, ekranni qirg'og'ida nomer bo'ladi. Telegram gruppalarga o'tib obuna bo'lib qo'yamiz o'rtoqlar. Narxi juda yaxshi, zo'r narxlarda shapkachalar xosh. Do'stlar qaranglar, mana shapkalar, mana ranglar har xilidan bor. Yulduzchali, bundan boshqa bir 10 xilga yaqin adashmasam, mana yana bag'da bor. Bir 10 xil, 15 xilga yaqin mana shu gullar bor har xil. Razmeri 5 yoshgacha tushadi. Narxi ham juda zo'r. Mana ko'ryapsizlar, 3,5 ming so'm atiga. 3,5 ming so'mdan mana shunaqangi shapkalar olishlaringiz mumkin. 5 yoshgacha tushadi. Narxi ham o'ta zo'r, o'ta arzon. Faqat o'sha zakaz berganlar o'sha blok olinadi. Mana bitta blokida 100 ta bo'ladi. Pachkada 10 tani aralash rasvetka. Rasvetkasi aralash bo'ladi mana. Mana rasvetga aralash, o'sha guli bir xil bo'ladi. Mana shularni ko'rsatib o'tdi. Kimga ma'qul kelsa o'rtoqlar zakaz berasiz. Eng arzon shapka hozir sezon, eng xadamoy narsa. Hamcha foydasi ham yaxshi bo'ladi, olib foydalansalaring. Olib qolasizlar, keyin mana ustidan ham bor. Mana orqasi pistonli, bu yetta 4-5 sinflargacha ketadi bunisi. Bularimiz 6 ming so'mdan mana. Buni ham rangi bor. Mana hozir yangi chiqyapti. Har xillardan bor, aralash bo'lib, mana shunaqangi bo'ladi o'rtoqlar. Zakazni berasizlar, hamma viloyatga chiqarib beramiz, 12 ta viloyatga. Xullas, nomerlar shu ekranni qirg'og'ida o'rtoqlar. Zakazni beringlar, hamma viloyatga dastavka bor. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar. O'rtoqlar, kanalni qo'llab yuboramiz. Nimasini oshiringlar, aktivini. YouTube kanalimizni hamma obunachilarimizdan minnatdormiz. Rahmat. Ko'ruvlar yaxshi bo'lyapti. Hozir videolarni ham o'shanga yarasha joylab boryapti. Bir kunda ikkitadan video qilishga harakat qilamiz. Faqat sizlardan like, o'rtoqlar bizdan yangilik faqat. Gazini bosamiz. Rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.